kunda mana shu respublika va Koreyada bo'lib o'tilgan musobaqada birinchi o'rinni olib, O'zbekistonimizni bayrog'ini cho'qqilariga ko'tardik. Trenerim To'xtasin Bekzod bizga mana shu o'zini kompleks bellashuvlarini jiddiy qaratilgan holatda o'rgatib, mana samarasini berdi. Hozir musobaqalarda birinchi o'rinlarni olib, ustozimizni yuzini yerga qaratmagan holda birinchi o'rinni olib kelyapmiz. Murabbiy sifatida kelajakdagi eng buyuk orzuim shu shogirdlarimni jahon sport arenalarida bemalol raqobatlasha oladigan hamda O'zbekiston shani uchun tatamiga chiqib kurasha oladigan, ya'ni bayrog'imizdan yanada yuqori cho'qqilarga ko'tara oladigan sportchilarni, ya'ni ko'proq yetishtirish, O'zbekistonga manfaat keltiradigan sportchilarni bizga ko'proq yetishtirish eng katta orzum hozirgi kunda. Bekzod To'xtasin.